Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli bilimga chanqoq muxlislari. Bugungi darsimizda 3 shoxli nerv va uni yadrolari haqida gaplashamiz. 3 shoxli nerv mavzusi katta mavzu bo'lganligi tufayli men bu mavzuni 4 ta qismga bo'lishga qaror qildim. Birinchi qism 3 shoxli nerv yadrolariga bag'ishlangan, ikkinchi, uchinchi va to'rtinchi qism esa bevosita 3 shoxli nervni shoxlariga bag'ishlangan bo'ladi. O'ylaymanki, bizni video darslarimiz sizga mavzuni o'zlashtirishda yaqindan yordam beradi. Demak, 3 shoxli nerv nervus trigeminus. 3 shoxli nerv 5-chi juft bosh miya nervi hisoblanadi hamda u o'zining yo'g'onligi bilan boshqa bosh miya nervlaridan ajralib turadi. 3 shoxli nerv miya ko'prigining yon sohasidan chiqadi hamda miyani qattiq pardasini teshib o'tib chakka suyagi piramidasining Meckel bo'shlig'ida 3 shoxli nerv tugunini yoki Gasser tugunini hosil qiladi. Ba'zi adabiyotlarda bu tugunni yarimoysimon tugun ham deb nomlashadi. Meckel bo'shlig'i mana bu tasvirimizda yaxshiroq ko'ringan va yuqorida aytib o'tganimizdek, bu tugunda 3 shoxli nerv tuguni joylashadi. Yarimoysimon tugundan 3 shoxli nerv nomiga mos ravishda 3ta shoxga bo'linadi. Birinchi shox ko'z nervi nervus oftalmicus. Ikkinchi shox yuqori jag' nervi nervus maxillaris hamda uchinchi shox pastki jag' nervi nervus mandibularis ajralib chiqadi. Ko'z nervi kalla suyagini ko'z kosasining yuqori tirqishi fissura orbitalis superior orqali tark etadi. Yuqori jag' nervi esa yumaloq teshik foramen rotundum orqali chiqib ketadi va pastki jag' nervi kalla suyagidan avalsimon teshik foramen avale orqali chiqib ketadi. Ko'rib turganingizdek, 3 og'ayni botirlarni yo'li 3 tomonga ajraldi. Shu o'rinda bir gapni aytib o'tish kerakki, 3 shoxli nervning harakatlantiruvchi shoxi pastki jag' nervi nervus mandibularis bilan birga harakatlanadi. Shu sababli 1-chi va 2-chi shox faqat sezgi shoxlari, 3-chi shox esa aralash shox hisoblanadi. 3 shoxli nervni kalla sohasining eng asosiy sezgi nervi deb aytsak ham bo'ladi. U kalla va yuz terisini, ko'z soqqasini, burunni yondosh bo'shliqlarini, tilni oldingi uchdan bir qismini, chakka, pastki jag' bo'g'imini, burun va og'iz bo'shlig'ini hamda old sohadagi miya pardalarini innervatsiyalaydi va innervatsiya deganda ushbu sohalardagi somatik sezgini qabul qilish nazarda tutiladi. Somatik sezgiga taktil sezgisi, og'riq sezgisi, bosim sezgisi, harorat sezgisi va vibratsiya sezgilari kiradi. Bundan tashqari, 3 shoxli nerv ushbu sohadagi mushaklardan proprio sezgini qabul qiladi. 3 shoxli nervni somatik sezgisi haqida gapirganda, uni hid bilish, ta'm bilish, eshitish kabi spetsifik sezgilar bilan adashtirmaslik kerak. Yuqorida aytganimdek, 3 shoxli nerv harakatda ham ishtirok etadi. 3 shoxli nervni harakat funksiyasini pastki jag' nervus mandibularis tarmog'ini o'rganayotganimizda yaxshilab o'rganib chiqamiz. Endi keling, 3 shoxli nervni yadrolarini ko'rib chiqsak, boshqa bosh miya nervlaridan farqli ravishda 3 shoxli nervni 4 ta yadrosi mavjud. Ulardan 3 tasi sezgiga, bittasi esa harakatga javob beradi. 3 shoxli nervning yadrolari o'rta miyada, miya ustunida va uzunchoq miyada joylashgan hamda ushbu yadrolar joylashish joyiga mos ravishda nomlanadi. O'rta miyada joylashgan yadrolar nucleus mesenphalicus deb nomlanadi, chunki mesencephalon bu lotincha o'rta miya degani, miya ko'prigida joylashgan yadroga eng katta yadro bo'lganligi sababli 3 shoxli nervning xususiy sezgi yadrosi yoki oddiygina nucleus trigemini deb nom berilgan va 3 shoxli nervning navbatdagi yadrosi bu nucleus spinalis deb nomlanadi, chunki u orqa miyaning yuqori qismi va uzunchoq miyada joylashgandir. Harakat yadrosining nomi esa nucleus motorius, u ham miya ko'prigida sezgi yadrosini ortida joylashadi.
Bundan tashqari, uch shoxli nervning yadrolari joylash joyiga ko'ra ham ma'lum bir sezgini turiga javob beradi. Masalan, nucleus spinalisni oladigan bo'lsak, u og'riq va harorat sezgisini qabul qiladi. Ko'prikda joylashgan yadrolar esa yuzaki va chuqur taktil sezgiga javob bersa, o'rta miyadagi yadrolar esa proprio sezgiga javob beradi. Hamda uch shoxli nervning 4-chi yadrosi harakatlantiruvchi yadro nucleus motorius chaynovda ishtirok etuvchi mushaklarni harakatga keltiradi. Uchta sezgi yadrolardan chiqayotgan tolalar miya ko'prigidan uch shoxli nerv ko'rinishida chiqadi va ko'prikdan chiqishi bilanoq yuqorida aytganimizdek Meckel bo'shlig'ida yarim oysimon tugunni hosil qiladi. Yarim oysimon tugundan ko'z nervi, yuqori jag' nervi hamda pastki jag' nervi chiqadi va chet el adabiyotlarida ularni tegishli ravishda V1, V2 va V3 belgilari bilan belgilanadi. Harakatlantiruvchi yadrodan chiquvchi tolalar 3-chi shox bilan birga yo'nalganligi sababli 3-chi shox aralash shox hisoblanadi. 1-chi va 2-chi shox esa faqat sezgi shoxidir. Shunday qilib, bugungi darsimizda biz uch shoxli nerv nervus trigeminusning joylashuvi, uning yadrolari bilan qisqacha tanishib oldik va uch shoxli nervning endi alohida tarmoqlarini o'rganish uchun esa keyingi videolarga o'ting. Shu bilan birga videoga like bosishni, obuna bo'lmagan bo'lsangiz albatta obuna bo'lishni hamda videoni do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang. Agarda savollar, talab va takliflar bo'lsa, izohlarda qoldiring. Barchangizga e'tibor uchun katta rahmat.